Bizani mana shu yoqqa vertolyotchalarni qaysidir uchirishi kerak. Yo bizani vertolyot endi keladi yoki shularni bittasida uchamiz. Adashmasam, bizlar ham shu eshigi ochiladiganini заказ qilgan edim biletda. Endi bilmayman ham qanaqasini bizaga beradi, chunki biz juda yam kechikib keldik. Ha, bu yoqqa 1 soat, почти 1 soat oldin kelish kerak ekan. Bizaniki shu quyosh kirishga 6:15ga moslangan edi. O, manimcha, anavi kelyapti bizani shu. Biz 6:15da kelishimiz kerak, biz 6da keldik, 15 minut qolganda. Yaxshiyam anglizchani bilamanda, shu IELTSim 12. Shuning uchun yo mayli dedi, sen anglizchani bilar ekaning. Mohammed City Davlat Yes. Nathan Maz and Shona. Shona. Yes, ha, bizaniki keldi. My name is Adam. I'm going to be your pilot. Qilamiz endi, biroz bizani instruktorimiz ekan. Qani, bir aylanib kelaylik. Так, oxirgi payt основной shu tepa tepalardan kadrlar bo'lyapti, a? O'zi yuqoridan qo'rqamanda, balandlikdan. Faqat shu balandlikka chiqib yotibman, fobiyani sindiraman deb. Akalar, Nyu Jersi, Nyu York. Ha, o'zi Nyu Yorkka aylanishga kelganmiz-ku, Nyu Yorkdan Nyu Jersiga qaytdim. Ha, okey. И I trained for about 2 years and then I started working here in March. Akalarni ovoziga qaranglar.